Bir yil deganda shu yubkani kiyishga ruxsat oldim. Hozir sizlarga ko'rsataman. Men ungacha sizlarga Kadan chorrahasida joylashgan magazinimizga kelgan yangi telefonlar narxini birma-bir tanishtirib o'taman. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Redmi 15 C 6 ga 128 talik 1 million 950 ming so'm Instagram obunachilarga, 4 ga 128 talik 15 Cni 1 million 850 ming so'm. X7D Honor 6 ga 128 talik 2 million 650 ming so'm. X6e 4 ga 256 taligi 2 million 600 ming so'm. X5D Honor 4 ga 128 talik 2 million 200 ming so'm. Mana bir xil ikkisi 4 ga 128 talik bo'ladi. 4 ga 128 talik A7 Pro Redmi 1 million 950 ming so'm. Oppo A5 Ayla 4 ga 128 talik ikkalasi ham 2 million so'm bo'lishi. И Samsung, ko'plar qiziqadi mana shu telefonga. 6 ga 128 talik, uncha qotmayotgani bu. 2 million 600 ming so'm Instagram obunachilarimiz uchun.